Vaqtki dedi, yaxşı odam Moskvaga kelmaydi dedi. O'zbekistonda qish narsi yo'q dedi. Undan dedi, shu yerda dedi, kim bilib o'tiribdi, ishlasang boshqa qilsang dedi. Uyinga pul chiqarasan, hamma yo'g'ing bo'ladi. Hamma ham yaxshi bilmasa kerak, fohishalik ham ayni onda bir kasbdir va u kasbni hamma ham epila olmaydi albatta. Video davomida o'zingiz to'liq ko'rib olishingiz mumkin. Bu videodagi personajni, bu videodagi o'sha insonni yomon ko'rib dislayk bosib o'tirmang. Chunki bu video meni videoyim. O'shaning uchun video kengroq tarqasin desangiz, videoga bir dona like bosishingiz mumkin bo'ladi. Bu albatta eslatma. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Maksimadiyev kanalidasiz. Aziz yurtdoshlar, hozir videoni to'liq qismini tomosha qilasizlar. Videoni boshlashdan oldin sizdan doimgidek an'anaviy iltimosim, bu kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Bo'ldi, ko'p uzatishni kerak yo'q. Xo'p, aziz vatandoshlar, hozir qisqa bir reklamli rolik bor, o'shandan keyin bemalol mavzuga o'tamiz, marhamat. Demak, mavzuni juda yaxshi bilasizlar, fohishalar va fohisha haqida to'liq ma'lumot. Albatta, bu odatni kasb qilib pul topib yurgan insonlar juda ham ko'p va dunyoda har bir nuqtasida, dunyoda har xil turli millatlarda bu narsani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, men bularga hozir yomon gapirmasdan sizga prosta videoda qo'yib beraman. Yomon gap bo'ladimi, yaxshi gap bo'ladimi, albatta siz kommentariyada yozishingiz mumkin bo'ladi. Eng asosiysi ushbu kommentni aynan o'sha inson va shunga o'xshagan insonlar ham o'qiydi. Siz ommaviy dunyo qarash kengaytirgan holda bemalol fikringizni kommentariyaga yozishingiz mumkin bo'ladi. Chunki aytganimdek, har bitta inson bu kommentariyani o'qib chiqadi. Demak, videoni ko'ramiz. Marhamat. O'zbekistonda ish topolmadim, turmushimni ajrab, erim mahallamda edi. Shunga Moskvaga ishlashga kelmoqchi, uy qurmoqchi bo'ldim. Qizim ammamacham ishlashga o'zini qaynopasini oldiga jo'natdi. U aytib jo'natdiki, bir magazinda dedi, ishlaydi qaynopam dedi, shu bilan ishlaysan dedi. Qaynopasi o'zi bilet chiqardi. Keldim, eri chiqib bolasi bilan o'g'li bilan eri kutib oldi. O'zi chiqmadi. Keldim, kirdim kvartiraga, kvartirada bir ikkita qiz bor edi. O'sha men kelgan paytda ikkita qiz bor edi kvartirasida. Qizlarga alohida bitta xona qilgan ekan, shu ikkita qiz turar ekan. Keldim, dokumentimni oldi qo'limdan, registratsiya qilaman, dokument qilaman ishlashinga dedi. Dokumenting tayyor bo'lguncha dedi, uyda o'tirasan dedi. Xo'p dedim, qarasam qizlar ertalab soat 10-11 gacha uxlar ekanda, shu qizlar xonasida turdim. Kechki 4-5 gacha turishib, yuvinib, yasanib tayyor bo'lisharkan, soat kechpayt 5-6 da ko'chaga chiqarib yuborarkan qizlarni. Hayron bo'ldim, bu qanaqa ish dedim qizlarga. Qanaqa ishda ishlaysizlar dedim. Desam, hay dedi, biz dedi shu dedi, ko'chaga chiqamiz dedi, bironta nimamiz bilan dedi, aylanib qaytib kiramiz dedi. Shu fohishalik qiladi yo bu deb sizga aytdimi? Aytishmadi. Keyin shu oradan 1-2 kun turguzda chiqarib yubordi meni ham ko'chaga. Dokumenting bo'ldi dedi. Men aytdim, opa, qanaqa ishda ishlayman dedim. Hech qanaqa dedi, shu qizlar bilan birga dedi, ko'chaga chiqasan dedi. Dedi, ishlanma, men bunaqa ishda dedim. Qizlar shu ertalab sahar soat 5-6 da kirib keladi. Sahar soat 5-6 ga kirib kelishdi qizlar. Undan bu kunlar. Men aytdim, men bunaqa ishda ishlanman dedim. Men dedim, faqat kunduz ishlayman dedim. Normal ish bo'lsa bo'lmasa qaytib ketaveraman dedim. Sen dedi, chiqib dedi, ish bo'lmasa dedi, pulingni uzib qo'yib, keyin ketaverasan dedi. Dokumentimni olib qo'ygan, ko'chaga chiqardi. Chiqdim ko'chaga. Tushunmadim, ko'chaga deganda qayerga, misol uchun, qayerga chiqarishdi sizni? Domda oldida qandaydir skameyka bor ekan, detskiy plashatka. Shuni oldiga chiqaryapti bizani. Shuni oldida biz turar ekanmiz, bolalar kelar ekan, ular bilan birga saunaga kirib ketalar ekan. Ha, u saunasi qayerda ekan? Ana shu domidan jicha bu yoqda. Bir 2 km bu yoqda xolosda. Shu yerga kirilar ekan. Уже kirdimda qaytib yig'lab chiqdim. Men dedim, ketaman dedim, dadamga aytaman, pul jo'natadi. Men ketaman O'zbekistonga dedim. Men bunaqa ish qilmayman. Bitta farzandim bor. Normalni ota-onani, normalni oilani bolasiman deb unga tushuntirdim. Vaqtki dedi, yaxshi odam Moskvaga kelmaydi dedi. O'zbekistonda qish narsi yo'q dedi. Undan dedi, shu yerda dedi, kim bilib o'tiribdi, ishlasang boshqa qilsang dedi. Uyinga pul chiqarasan, hamma yo'g'ing bo'ladi. Yoshsan, 1-2 yil ishla dedi. Ishlamayman dedim. Yo'l kiringiz dedi. Xo'p, yo'l kiramiz zaman. Uyimdagilarga aytmadim-da,
bir haftada уже pulni uzdim. Kuniga naqa qo'yarkan rossiyskiy pulga 7000 rubl. Lekin siz majbur emasdingiz-da u ishni qilishga, yoki sizni majburlashdimi, shu ishni qilasan, shu ishga dolishni shu ishga majbursan deb sizni biron nima qildimi, urdimi, so'kdimi, nima qildi sizni? Oldidagi ikkita qizchaga urdirdi. Men dedim ishlamayman dedim. Ming nima qilishsang men O'zbekistonimga ketaman dedim. Och qornim, tinch qulog'im. Dedim, dedi hech qayoqqa ketmaysan sen dedi. Endi chiroy chimmatim bor, hamma yog'im joyida. Ular aytdiki, ishlaysan dedi, pulingni uzasan dedi, hech qayoqqa ketmaysan dedi. Agar ketamiz desang dedi, mana biz o'zimiz shunday dedi, men tanishlarimiz bor dedi, ushattirib qo'yamiz seni dedi. Dedi endi haligilarni gapidan. Demak, o'sha bolalar maydonchasiga o'zingiz chiqdingiz-a, sovuq bo'lsa ham endi misol uchun. Hatto bilisharkanmi odamlar, o'zi kelarkanmi shu bolalar? Ha, odamlar kelarkan bu qizlarni ichidan tanlab olib kirib Kim ketadi. endi shular qaysi millat ular? O'zbekmi yo tojik, qirg'iz, kim ular? Nimasi ko'p nimalari shu Dog'iston, O'zbek, Tojik shunaqa millat ekan. Lekin qirg'iz, Ruskiy kam ekan. Xo'p, endi keldi deylik. Qanaqa bo'ladi uni narxi bormi o'zini yo o'zini stavkasi qanaqa narxiz bo'ladimi sizga ham endi shunda? O'zlari shunday narx qo'yarkan, agar misol kelsa mancha deb qizlar aytarkan, men ruschani bilmayman, men gaplashmayman. U kelib o'ziga yoqqanini tanlab olib kirib ketarkan. U yerda asli 3 dona anaqani, o'sha 3 ta katta opani qizlari bo'lar ekan. Bitta opa o'sha men borgandek ekan, yana 2 ta boshqa opalar bor ekan, shunaqa bilan shug'ullanadigan. Ular ham Ha, o'zbek. ular chiqadigan qizlar hammasi o'zbek, to'g'rimi? Ularning chiqadigan qizlari o'zbek. Biri ana shu Andijonni Qo'rg'ontepa Mamrod degan joydan, ko'p qizlar Andijonlik. Demak, o'zbek ekan. Xo'p, o'sha yerda chiqqaningizda nechta qiz bor ekan o'shanda? O'shanda men bilan chiqqan 2 ta, men bilan 3 ta bo'ldi, narigi opadan 2 ta chiqdi, undan keyingisidan 4 ta Demak, chiqdi. siz bilan 10 ta 11 ta bo'lsa, o'shanda tanlab olib ketarkanda-ya ular. Tonlab olib ketarkan, puldan ana shu bizni opani ishongan turmada o'tirib chiqqan qiz ekan. U dalmo kelib shu yerda ishlagan qiz ekan. Shu qiz gaplashib puldi shuvolarkanda biz kirarkanmiz. Yoninglarda biron kim bo'larmidi o'sha paytda yo bo'lmasmidi? Shu 10 ta qiz terilib turardi. Kim bo'lishidan qat'iy nazarda, millatidan qat'iy nazar, u jinni bo'ladimi, sog' bo'ladimi, uni qabul qilaverasizlar, to'g'rimi? Farqi yo'q sizlarga, yo'q demaysizlar hech kimga znachit. Yo'q deding, tamom. Ana shu o'tirib turma ko'rib chiqqan qiz ana shu joyda o'zida urib tashlaydi. Men aytdim, kirmayman. Ana shu aslonni o'zida meni urdiki, sen dedi bu yerga dedi kelgansan dedi ishlab dedi yoshmi boshqami cholmi qarimi lo'limi devonami farqi yo'q dedi shu bilan kirasan dedi ana shu aspalni o'zida katta ko'chani bo'yida alohida xonalari bor shu xonaga olib kirib shu yerda soxotiga saunaga pul berarkan qizni soxotiga 1,5 ming 2 ming saunaga alohida pul to'lab olib kirib ketarkan asosiy klientlar shu o'zbeklar to'g'rimi shu Moskvada yo Rossiyada yurgan bolalar Asosiy klientlar shu O'zbekistonliklar. Xo'p, endi birinchi marta nima bo'lgani o'sha haqida menga to'liq aytingchi endi. Birinchi marta nima bo'lgani, his tuyg'u o'sha nimasi haqida? Birinchi marta shu Samarqandning bir bola ekan. Shu bilan kirdim, ko'zimda yosh yig'lab o'tiribman. Bola aytdiki, bugun keldingmi dada? Ha dadam, nimaga keldin bu yerga dedi. Tuppa-tuzzuk qiz ekansan, bir oilani boshqarib o'tirsang bo'larkan dedi. Dokumentim olib qo'ydi, qaytib ketsam ketolmayapman dedim. U boladan yordam so'radim. Meni olib chiqib ket shuni qo'ldan deb yig'ladim. Shunday rahmi kelibdi, nomerini berdi, chiqib ketdi. Bizi telefonimizga saqlanib qilingan nomer teshirardi. Opa kechpayt telefonlarimizni yig'ishtirib olib chiqib ketib ertalab. Soat 5 da kirsak teshirardi. Teshirganda o'chirib yubordi. Uni nomerini saqlanib qo'ydim, u opa o'chirib yubordi. Mana shunaqa qilib yig'lab, uni naqilib, buni buni qilib bo'lmasdan birinchi kunim o'tkazdim. Ikkinchi kunimga bir dog'istonlik bir yaxshi bola to'g'ri keldi. Ozarbayjon tilida bilarkan, men ham Ozarbayjon tilida bilaman. Vaytki, nimaga buni qilib yuribsan dedim. Dodi shunaqa dedim, yaqinda keldim dedim. Shu pasportimni olib qo'ydi, shunaqa opa dedim. Unga ham shu ko'zimda yosh bilan gapirdim. Qanday bolamni tashlab kelganman, kiramanku, yuragim ezilib ketadi haligi ishtiqilayotgan paytim. Shunaqa nafratlanib ketaman o'zimdan o'zim. Kiraman haligilar yo'q, xalat ko'z bilan qaraymanda, yonimdagi qizlar o'sha turib kelayotgan klientlarni o'sha turib kutib olib, mana shu qiyshan qiyshan qilib turarkan, xaligilarni ko'rib
shunaqa ichim qiynaladi. Men o'zim xonamga shundan qochib chiqib ketishni harakatini qildim. U bola men chaqiraman dedi, shu kvartirani bostiraman dedi. Dodi, ne xop dedim. U balani ham kirgandan keyin shu uni ham nomerini o'chirib yuboribdi. Qochib ketadi deb o'ylab shunaqangi harakat qilardiki, telefonimdan nomerlarni o'chirib yuborardi. Ota-onamni nomerlarini meni telefonimdan olib o'ziga zaps saqlant qilib olgan ekan. Men ketgan paytim ota-onamga telefon qilib, qizingiz yaxshi ishlayapti, ishga kirdi deb ota-onamga unaqa gapirar ekan. U sizni shu majburlardimi? Men shuncha pulni olasan, men shuncha pulni olib kelasan, yo shunaqa o'zini nimasi bo'ladi-yu. Majburlardi, plan qo'yardi. 7 mingdan planing. Kuniga 7 mingdan olib kirasan. Ha, tushundim. U 7 ming degani u nechta? U klient degani 7 mingga. 1,5 mingdan bo'lganda shu 5 ta. U o'sha hamma pulni o'shanga berishingiz kerakmidi o'shanda yo o'zingizga ham olib qolarmidingiz? Kuzatib turardi bizni nechtaga kirganimizni. Biz kirishimizdan burun klientdan u pulni olardi. Pulni olib, kallasi hisoblab qo'yardiki, bu palonchiniki bittaga kirdi, 1,5 ming deb anasi hisoblab qo'yardi. Biz o'zimizga ololmardik u yerda. Biz o'zimizga biletga yo yo'l kiriga umuman pul ololmardik. Chunki biz har bitta kirganimizni uje pulini anasi qiz olardi. Biz olmardik pulini. Kirardi, pulini bering qizda derdi. Berardi, u olib ketardi, biz qolardik u bilan. U yerda birondan bir pul olishi yo'q. Hattoki telefoningga pul bermardi. Bu yerda endi pulini uzgan bo'lsangiz, ketsa maylimi degan gaplar bo'ldimi o'tdi? Men uje 14-chislarga yetmay uzib bo'lganman, ketaman deb jinnilik qildim. Qildim, uni ular aytdiki, sen dedi hech qayerga ketmaysan dedi. Hozir ketaman desen dedi. Men o'zim seni deport qildirtiraman dedi. Ketaman, ketaman, ketaman. Kirib kechalari quloğimga visir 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 qilishardi. Ketaman men deb yig'lardim. Ketgiz hech qayerga keta olmaysan. Bizning qo'limizdamisan, hech qayerga keta olmaysan. Pasportim meni, pasportim meni qo'limda. Bu yerga kelgan odam kamida 1 yil ishlab berib ketadi. Uje men bilet pulimiz bo'ldi, men 1 yil ishlamayman, menga shart emas bu narsa, kerak emas. Olamayman, men o'zimni sog'ligim to'g'ri kelmaydi bu narsaga. Yo'q dedi, ishlaysan, majbursan, keldingmi ishlaysan. Uyimdagilarga telefon qilib, nima debdi? Bir chiroyli yaxshi ishga olib kirib qo'ysam, qizingiz ishlamayapti, qizingizni so'kib qo'ying. Deb dadamga shuna deb telefon qildi. Dadam O'zbekistondan telefon qildi. Dadam O'zbekistondan telefon qilib, bir yaxshi ish topib, olib kirib qo'ysam, ishlamayapsan ekan dedi. Dada deb gapirgunimcha qo'limdan telefonimni olib o'chirib qo'ydi. Shu bo'yicha telefon bermadi. Qizlar bilan billa chiqardim, billa kirardim, billa chiqardim, billa kirardim. Ha, demak, uydagilar bilmaydi bu narsani, to'g'rimi? Bilmaydi uyimdagilar. Bir oy o'tdi shu asnoda. Yotamanu, qo'lim og'ridi. Deb yig'lamana shu bezillardim erkakni ko'rsa. Asosiy keladiganlar shu faqat o'zbekistonliklar ekanda, shu muhojirda yuradigan, shu Moskvadagi bolalar ekanda, aslan oy to'g'rimi? Asosiy klientlar shu o'zbekistonliklar. Ha, tushundim. Bo'lmasa u bir oydan keyin nima bo'ldi? Bir oydan keyin nima qildingiz? Bir oydan keyin uje pasimni og'rig'iga chidalmay qoldim. Shu asnoda ham ishlatardi. Pasim og'rib, pasim yotganim sari og'rib, nimadir o'qaldi. Shunga aytardim, ishlamayman, chunki men kasal bo'ldim. Yo'q, kamida 1 yil ishlab berasan. Ketkizmadi. Bir oy asnoda ishladim, bir oyda doktorga olib borsa bo'ladi-ku, misol uchun tekshiruvga. Yo, doktor yo'mi o'tdi? Yo'q, qanaqa doktorga boradi? Uyda deydi, tabletka bor, shuni tiqib olasan. Tamom, kiras, bitta tabletka beradi, ichingizni bitta tozalab yuvdirat. Yuv deydi, yuv olas, shu tabletkani tiqas, tamom. Boshqa hech qanaqa dori-darmon qilmaydi. Endi u klientlar nima desa, o'shini qilishga majburmisiz debdi. Endi yo'q desiz, ikkita stanka olti yedi yeb, azoy badanim ko'karib chiqqan. Mana shu ko'kim bilan, mana shu ko'kim bilan O'zbekistonga borganman ota-onam oldiga. Qachon qochdingiz u yerdan? Noyabrda 18-da uyda bo'ldim. Yo, pasportingiz uni qo'lida bo'lsa, qanaqa ketdingiz u O'zbekistonga, men tushunmayapman. Endi eshiting, ketishimizdan burun 10 kun burun shu 4-chi noyabrmida, bilmayman, shu 4 yo 5-chi noyabr kuni ko'chaga chiqqanimizda bizni bir erkaklar bir rossa ham nima deydi, puldor 5 ta erkak 5 tan tanlab. Ular ham o'zbek, to'g'rimi endi? Tojik, bitta o'zbek, 3ta o'ris. Kelishilgan ekan. U orqamizdan tuzoq qo'yilgan ekan. Allohga shukr, shu bizni ketishimizga, meni ketishimga aynan sababchi bo'ldi. Nima tuzoq qo'yilgan ekan?
u pastavka bo'lgan ekan, kirdi короче, u yerda men ana shu o'zbegi bilan turdim, o'zbegi bilan gaplashdim, o'zbegi bilan bitta bo'lib undan yuvinib chiqib, mana bu pastel yopinib o'tirasiz, kiyintirmaydi, pastel yopib o'tirgan joyimda shunday haligi bolani o'zi, tojik bolani o'zi o'ris indamasdan turib telefonlarimizni shunday yig'ishtirdi. Men dedi, nimadan dedi, Melisadanman dedi, bu yoqdan bir to'da erkak kirdi, Melisadanmiz dedi, dokumentlarimiz yo'q, telefonlarimizni olib qo'ydi, hech narsa qilolmay qoldik, fotoapparat, video kamera, bir nimalar rasmga oldi, короче, videoga oldi, yechingan holatda rasmga oldi, yuzimiz soch bilan yopganimiz bilan badanchi rasmga olib, shunday turibmiz, hech qayoqqa qocholmaymiz, na deraza bo'lsin u yerda, na bir xot bo'lsin chiqadigan eshik bo'lsin, orqa Xo'p, eshik. endi Melisa ushlagan bo'lsa, uchastkasiga, uchastka noziri kelib olib ketdi. Keyin nima bo'ldi keyin? Uchastka olib ketdi, ana shu kuni og'riq bilan edim men, hamma yog'im og'riyotgandi, tем более ichimdan уже ichim og'rib sassiq bir nima o'qiyotgandi. Ana shu yerdan bizni olib ketdi, olib ketib olib borib podvalga tiqdi, podvalda 3 sutka podvalda turdik, sud bo'ldi, sudga chiqdik, sudga chaqirdi, bordik, sudga borganimizdan keyin bizga aytdiki, shu shtraf qo'ydi, 2000 dan shtrafini to'lashasan dedi, inekin dedi, biletingni olib kelishasan dedi, inekin dokumentingni beraman, ketishasan dedi. Xo'p dedik, dokumentimizni anovi katta opa pul bilan olib borib turib, pul bilan olib chiqdi. Uni keyin biz uni sotib qo'yamizu, bo'ldi, biz уже Melisaga tushib bo'ldik, endi biz nima desak bo'laveradida, poyezdga biletni olib ine keyin O'zbekistonga jo'natib Bo'lib O'zbekistonga boribsiz, uydagilarga aytdingizmi? Shunaqa shunaqa holat bo'ldi deb. borib opamga aytdim, yig'lab, onamga aytdim, dadamga aytolmadim, onamga aytdim, yig'ladim, onam aytdi, bolam dedi, ketayotganingda aytdim, ha bolam dedi, shunaqa bo'ldi aya dedim, yig'ladim, bir so'm pulsiz qaytib keldim, kasal orttirib qaytib keldim, ota onam pul berdi, bordim Xo'p, davolandim, ko'rikdan o'tgan bo'lsangiz, u nima kasal chiqdingiz endi? qandaydir jinsiy shamollashma, jinsiy qandaydir kasallik, shun bilan davolandim shu yerda o'zida. Endi hozir internetga qo'yib yuborsak bo'laveradimi endi sizni isminizni aytmasdan? Bo'laveradi. Nima yig'layapsizmi hozir? Nima bo'lyapti hozir? Men yig'lamayman, buni oldida ham tilim qisiq, oxiratim oldida ham, oxiratda nima deb javob beraman, shu iflosladi ota onamni ko'ziga qaramayman, misol hozir ota onamga telefon qilamanu gaplashaman, lekin yoniga borganimdan keyin yana o'zimni g'alati his qilaman, bundan tashqari qarindosh urug'im bilmaydimi bularni? Aytganimdek, bunday insonlar har bir dunyoda, har bir millatda uchraydi. Bu insonni ko'rib, iltimos, jahlingiz chiqmasin. Chunki bu ham bir Alloh bandasi. Albatta, bu insonni o'zi javobini berib oladi. Men albatta bu videoda kimnidir tarafini olish yoki kimnidir qora qilish niyatida emasman aslo. Albatta, bunday videolar ko'rsam, shaxsan o'zim ham jahlim chiqadi, shaxsan o'zimni ham asabim buziladi. Ochig'ini aytganda, bu videoni ko'rib, bilmadim, hayron bo'lib qoldim. To'g'risi, oxirgacha eshitgim ham kelmadi, men o'zimni shaxsan. Chunki juda ham ayanchli va albatta bunday holatlar ko'proq o'zbeklar bilan bo'layotgani inson asabiga tegadi. Bilaman, Turkiyaga, Dubayga ketdi yoki aytaylik Hindistonga ketdi desa birpas yomon xayolga boradigan insonlar talaygina. Lekin bilinglar, hamma ham bunday emas. Hamma ham bu ishni epla olmaydi. Bu ish ham ancha munchasi shab qilib yuboradigan ish emas aziz vatandoshlar. O'shaning uchun iltimos, dunyo qarashni kengaytirgan holatda kengroq o'ylashingizni, tafakkuringizni kengroq qilishingizni sizdan iltimos qilib qolaman. Albatta, sizlar bilan men muxbir Muhammad Jamadiyev bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shningiz Abdusattor akani o'g'ri tutmang, chunki u tavba qilgan. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat e'tibor uchun.